Hammaga assalomu alaykum. Xayrli kech. Bu video kommentariyaga negativ fikr yozadiganlarga, boshqalarga har xil tegib ketmasin. Bittasi yozyapti, гандон, гнида, qo'taq. Yozadigan bo'lsang, Dilshodbek bir balo. Yozadigan bo'lsang, гандон, nomer pomeringni yoz, onangni sikay. Topib onangni sikaylaysan, гандон ni, onangni amiga sikayni. Sikama, yozaverasan, onangni amiga sikay, nomer turibdi. Birorta husumating bo'lsa, telefon qilaver, onangni sikay. Onalaringni sikib yuboraman, tushundingmi? Dilshodni buvingni amiga sikay, onangni sikaman. Tushundingmi sani? Farg'onalikman man. Bemalol telefon qilaverasan. Otim Doston, Jaloliddinov. Bemalol, tushundingmi? Onangni sikaman negativ yozadiganlarni. Sikaman. Nomeringni yozib, keyin negativ yoz. Falon joydanman deb. Unaqa onangni amiga o'xshab unaqa qiliq qilishmagin. Sikaman. Tushundingmi? Onangni amiga sikaman. Qo'rqadigan joyim yo'q. Xudodan qo'rqaman xolos, bo'ldi. Boshqa tomondan hech xijolat joyi yo'q.